Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugungi videoda o'quvchilar ko'p duch keladigan muammolardan biri ideya yetishmasligi haqida gaplashamiz. Bilamizki, writing imtihonining eng qiyin qismlaridan biri va o'quvchilar ko'pincha duch keladigan muammo writing yozishda bu mana shu ideyalarni yetishmasligi va ushbu videoda men sizlarga mana shu muammoni qanday hal qilish haqida o'z tavsiyalarimni berib o'taman. Garchi IELTS yoki SEFR bu til imtihoni bo'lsa-da, ya'ni til ko'nikmalarini baholaydigan imtihon bo'lsa-da, bu aslida boshqa, demak, jihatlarni ham baholaydi. Ya'ni sizni dunyoqarashingizni ham baholaydigan imtihon, to'g'ridan to'g'ri baholamaydi. Buni indirectly qiladi. Ya'ni productive skill'lar bor, productive ko'nikmalar, mana shu writing va speaking sectionlar bu productive skill'lar deyiladi. Ya'ni u yerda siz bu narsalarni o'ylab topishingiz kerak. Mana shu o'ylab topish kerak bo'lgan joylarda sizni nafaqat yozish qobiliyatingizni, balki fikrlashingizni, dunyoqarashingizni, ma'lum bir muammolarga qanday tanqidiy fikr bildira olish qobiliyatingizni ham tekshiradi. Mana shu joyda o'quvchilar ba'zi bir qiyinchiliklarga duch kelishadi. Misol uchun, writingdan biror bir essay berilsa, mavzusi berilsa, esseyni mavzusini tushunishi mumkin, lekin ana shu esseyga nisbatan qandaydir fikrlar bera olmaydi. Yoki speakingda ham xuddi shunday, deylik, part 3 savollari bilamizki, odatda qiyin savollar, qandaydir tanqidiy munosabatni talab qiladigan savollarda o'quvchi o'zini shaxsiy fikrini, tanqidiy fikrini bildira olmaydi. Endi bu albatta tabiiy holat, bu narsani bir noto'g'ri narsa sifatida yoki siz aynan sizga xos bo'lgan bir jihat sifatida, faqat sizda bor muammo sifatida ko'rmasligingiz kerak, chunki bu global muammo, juda ham ko'p insonlarda uchraydigan muammo va bu narsani aslida sababi biz bu mavzularni, ya'ni writingda beriladigan mavzular yoki speakingda beriladigan mavzular odatiy hayotda, ya'ni demak, turmushimizda, hayotimizda bu narsani biz odatda diskass qilmaymiz yoki maktabda yoki institutda bu narsaga faqatgina biz ana shu imtihonda duch kelamiz va tabiiyki bizda bu narsaga nisbatan qandaydir fikrlar bo'lmasligi mumkin. Demak, videoni shu qismigacha bo'lgan gaplardan xulosa qilsak bo'ladi. Birinchi o'rinda bizga, demak, dunyoqarashimizni kengaytirishimiz kerak. Ya'ni qandaydir mavzularga nisbatan o'zimizni fikrimizni bildira olishimiz kerak. Bu mavzular global mavzular, butun dunyo bo'yicha, misol uchun, insonlar o'z fikrini bildira oladigan qandaydir mavzular aynan juda ham spesifik emas, ya'ni bu sohada siz ekspert darajasida bo'lishingiz shart emas, shunchaki ana shu qandaydir muammoga nisbatan atroflicha umumiy fikr bildira olish qobiliyatingiz bo'lishi kerak. Xo'p, endi asosiy savolimiz quyidagidan iborat, ya'ni ana shu dunyo qarashni, fikrlarni qayerdan olamiz, qayerdan kengaytiramiz, qanday qilib kengaytiramiz degan savol. Buni savol javobi esa juda ham oddiy. Demak, siz mana shu dunyo qarashingizni kengaytirish uchun, ko'proq fikrlarga ega bo'lish uchun ko'proq sample o'qishingiz kerak. Juda ham oddiy narsa. Ya'ni ko'proq sample esseylar, sample writingdan, misol uchun, taskon bo'lishi mumkin yoki letter bo'lishi mumkin, SEFR topshirayotganlar va albatta tasvir esseylarni ko'proq ko'rib chiqishingiz kerak. Writing kurslarini o'tayotganimizda o'quvchilarda ko'p uchraydigan holatlardan biri bu o'quvchilar darsga kirishdan oldin, ya'ni writing kursiga, umuman multilevel kursiga yoki IELTS kursiga qatnashishdan oldin ularni xayolida shunaqa narsa bo'ladiki, hozir darsga kiraman, aytaylik, egri-zegri esseyni o'rgatib qo'yadi qanday qilib yozishni va undan keyin men o'zim esse yoza olaman deb o'ylashadi, lekin aslida bu noto'g'ri tushuncha, xato tushuncha. Sizga faqatgina writingni, deylik, structuresi, qay tartibda yozilishi, nechta gapdan iborat bo'lishi, mana shu ma'lumotlarni bilish yetarli emas. Chunki ana shu narsani o'rgatib qo'ygandan keyin o'zingizga agar imkoniyat berilsa yozishga ko'pincha qiynalasiz baribir. Nima uchun? Chunki sizda ana shu ideya yo'q, vocabulary yo'q va mana shu yozish qobiliyatingiz yo'q. Shuning uchun writingga to'g'ri yondashuv qanday bo'ladi? Ya'ni writing qilishdan oldin, o'zingiz esse yozishingizdan oldin birinchi o'rinda siz, men o'quvchilarimga doimo shu narsani ta'kidlayman, kamida 50 ta sample ko'ring. Ya'ni kamida 50 ta sampleni o'qing, uni ko'chiring iloji bo'lsa va iloji bo'lsa albatta vocabularisini ham yozib chiqib yodlang. Shunda siz to'g'ri tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lasiz. Ya'ni esse yozishdan oldin o'ziga yarasha ozgina tayyorgarlik kerak. Shunchaki esseyni structuresini bilib, uni qay tartibda yozilishini bilish orqali siz esse yoza olmaysiz. Chunki yangi mavzu tushadi, yangi mavzuga nisbatan sizni fikringiz yo'q. Fikringiz yo'q bo'lsa, keyingi qadamlarga o'ta olmaysiz. Ko'pincha o'quvchilar mana shu oxirgi stage'ni o'ylashadi, ya'ni oxirgi o'sha texnik tomonlarini, esse yozishni va mana bu birinchi qismi, ya'ni ideya to'plash qismi, vocabulary to'plash qismi
esa ularda odatda bu narsa kam, ya'ni e'tibor beriladi. Shuning uchun birinchi o'rinda siz writing, yaxshi writing yozmoqchimisiz, ya'ni yuqori darajadagi esselar yozmoqchimisiz, birinchi o'rinda sizga tavsiyam bu ko'proq sample ko'ring. Kamida 50 ta ko'rsangiz yaxshi, ya'ni umumiy hamma turlari bo'yicha, letterlar bo'yicha, task one bo'yicha yoki dastur bo'yicha albatta mana shu samplelarni o'qib, iloji bo'lsa ko'chirib chiqing va iloji bo'lsa albatta so'zlarini yozib yodlab chiqing. Shunda siz writing yozishga kirishishga tayyorsiz. Bu degani albatta siz birdaniga zo'r yozib ketasiz degani emas, lekin sizda ana shu vocabulary bank deymiz buni va idea bank hosil bo'ladi. Ya'ni ideyalar to'plami va so'z boyligi to'plami hosil bo'ladi va mana shu so'z boyligi va ideyalar to'plamiga asoslangan holatda siz writing yozishga kirishishingiz mumkin. Mana shu idea bank va word bankni rivojlantirgandan keyin siz esse yozishni keyingi qismlari, keyingi muhim jihatlariga e'tibor berishingiz mumkin. Ya'ni time management bo'lishi mumkin, bu structure masalasi bo'lishi mumkin. Va hokazo va hokazo. Ya'ni boshqa qismlarga keyinroq e'tibor berish kerak. Birinchi o'rinda albatta sample'lar o'qib, ideyalar to'plab, so'zlarni yodlab oling va undan keyin boshqa qismlari haqida o'ylashingiz mumkin. Ustoz, yaxshi maslahatlar berdingiz. Endi mana shu esselarni, sample'larni qayerdan olishimiz mumkin degan savol ko'pchilikni qiynayotgan bo'lsa ajab emas. Albatta, bunaqa sample'lar juda ham ko'p. Albatta, o'zingiz deylik internetdan yozib qidirib topishingiz mumkin, lekin men sizga mana shu ishni yanada osonlashtirib qo'ydim. Ya'ni aynan har bir essay turi bo'yicha, har bir letter turi bo'yicha maxsus sample PDF faylda, demak, to'plab qo'ygan insholarim bor va u narsani siz video ostidagi Telegram linki orqali o'tib download qilib olishingiz mumkin va juda ham ko'plab sizga sample'lar berilgan. U yerda 100 dan ortiq esselarni topishingiz mumkin, letterlar ham juda ham ko'p va har bir mavzuga alohida tuzib chiqilgan PDF'lar, ya'ni agree disagree'ga alohida, positive negative'ga alohida yoki apology letter'ga alohida, ya'ni har bir mavzuga alohida, demak, jamlangan esselar to'plami mavjud va biz buni Telegram kanalimizga yuklaganmiz. Videosidan, demak, linkni topib, u yerdan download qilib olishingiz mumkin. Mana shu o'rinda yana bir imkoniyatni sizga eslatib o'tishim kerak. Agar siz mana shu esselarni tahlilini o'qituvchi bilan birgalikda qilishni xohlasangiz, bizda, ya'ni o'zim o'tadigan general kurslari mavjud. C1 general course deb nomlaganmiz ushbu kursni va mana shu kurs haqida ham ma'lumot olishingiz mumkin. Telegram orqali bizni qabulxona bilan bog'laning va ular sizga mana shu kurslar haqida ma'lumot berishadi. Ya'ni men bilan birgalikda esselarni tahlil qilasiz jonli darslarda albatta va ularni so'zlarini yodlaymiz va undan tashqari sizga yana qo'shimcha xuddi shu mavzuda esselarni yozish uyga vazifa sifatida beriladi va ular tekshirib beriladi, feedback beriladi. Yanada siz mana shu esselarni tahlil qilish bo'yicha, so'zlarni yodlash bo'yicha samaraliroq ishlashingiz mumkin. Chunki kimgadir faqatgina tahlil qilib qo'yish unchalik qiziq emas, balki uni misol uchun yozgisi keladi yoki aynan jonli darsda qatnashib o'rgangisi keladi va mana shunday imkoniyatni biz sizga beramiz Telegram orqali. Bizni kursga yozilishingiz mumkin. Demak, videoning so'ngida doimgidek xulosalarni chiqarib olamiz. Birinchi xulosamiz, IELTS, SEFER yoki boshqa ingliz tili imtihonlari albatta birinchi o'rinda bu til imtihoni, lekin indirectly, ya'ni ikkinchi tomondan bu sizni fikrlashingizni ham tekshiradigan imtihon. Ya'ni bu writing va speaking qismlarida sizni, demak, qanday fikrlay olish qobiliyatingiz ham tekshiriladi. Umumiy hamma bilishi mumkin bo'lgan mavzularga nisbatan qandaydir tanqidiy fikrlarni bildira olishingiz kerak. Bu birinchi xulosamiz. Ikkinchi xulosamiz, mana shu tanqidiy fikrlar, fikrlash doirasini kengaytirish, qanday qilib amalga oshirish mumkin degan savolga javob, bu ko'proq sample'lar o'qish orqali, ya'ni ko'proq ana shu sample esseylar o'qiysiz, letterlarni o'qiysiz, task one'larni o'qiysiz va mana shu orqali siz o'sha word bank va idea bankni hosil qilasiz. Keyingi xulosamiz, bu mana shu writinglarni o'zini o'qib qo'yishgina, demak, o'qib qo'yish bilangina kifoyalanmasligingiz kerak, chunki ularni iloji boricha ko'chirish kerak. Ko'chirib, undan keyin so'zlarini albatta alohida lug'at daftarga yozib, yodlab olsangiz, bu undan-da yaxshi ish bo'ladi. Endi ularni soniga keladigan bo'lsak, ya'ni nechta sample ko'rish kerak degan savolga ham javob berib o'tib ketaman. Ya'ni umumiy miqdorda, demak, kamida 50 ta sample ko'rishingiz kerak. Qancha ko'p bo'lsa, shuncha yaxshi albatta va bu orqali siz tushib qolishi mumkin bo'lgan savollarga ham tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lasiz va dunyoqarashingizni, so'z boyligingizni oshirayotgan bo'lasiz. Ularni ko'chirish orqali boshqa qo'shimcha, demak, ko'nikmalarni ham hosil qilayotgan bo'lasiz. Ya'ni to'g'ri yozish, spelling ko'nikmalari,
Undan tashqari structurelarni o'rganib ketasiz. Complex structure, complex grammar va bularni real hayotda qanday ishlatilishini ko'rasiz va bu orqali sizda mana shu esseyni yuqori darajada yozish ko'nikmalari hosil bo'ladi. Va so'nggi xulosamiz, agar sizda mana shu ishlarni o'qituvchi bilan birgalikda qilish niyati bo'lsa, albatta bizning Telegram kanal orqali meni Sivan General English Course larimizga demak yozilishingiz mumkin va Telegram orqali qabulxona bilan bog'laning, ma'lumot berishadi va men bilan birgalikda mana shu imtihonga to'g'ri tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, see you soon. Take care.